Xo'sh, bugun shahrimizdagi eng kichkina hayvonot bog'iga yetib keldik aylanish uchun. Kirish joyi anchagina kichik ekan. O, yo'lbars bor ekan. Va 1 metr ham chiqmaydi-yu orasi. Ha? Unda yaqin kelar ekan bular. Dahshat. Dahshat. O, dahshat. Dahshatli narsa. 1 metr naridan chiqar ekan u. Night heron degan qush ekan. Night heron degan qush ekan. Ayli oz qo'yilgan. Galeriya kulata mandarin. Osiyo qora ayig'i ekan bu. Va bunisi yaxshi ekan u. Kattalik. Temir seni bo'yingdan ham katta bo'lar ekan shu turishdi. Oho. Qo'ng'ir ayiq deydi-yu shundan ekan deb ursiz. Artos qo'ng'ir ayig'i. Ketmadi yana. Mana tavus. Buni katta. Bitta shunga qaraysizlar menga. Ash holatda. Rasta buni gulasalga sak qilib turgan gulasalga. Qavsam. Ha, tavus qurna, qurna. Bo'ldi, menga qara. Bo'ldi, bo'ldi, qimirlama. Gulasal 1 2 3. Rasta 1 2 3. Gulasal oyog'i yo'q, tushing yo'q. 1 2 3. Qarayla menga. Nimaga bular kelishmay qoldi bir-bir bilan. Makaka mulatta degan maymun ekan. Mana tuyaqushlar. Temur, man ber kecha seni bo'yingga qarab o'lchaylik chiqqa. U oyog'icha ham chiqmayapti-ku.
Koni otlar. Bir yerde İngilizcesi yok. Ben bir yerde ben şu diye manzaralı joyu borken. Kuldu. Suni yaratılgan kol bo'lsa kerak. Manzara juda ham chiroyli. Mana kecha borgan baland minora. Shu yerdan ham ko'rinib turibdi. Yaxshi. Yaxshi. Arxamizdan kelyapti, qarang sadoqda. A, ko'prigi bor ekan. Ko'prik. Bodik. Namaya bak. Ko'prik. Ko'priklar bor ekan, mana. Mana shunaqa yig'ilib turib qo'shiq aytayotgan odati bor. Bu yerda yana boshqa guruhlarni topib oldik. Bu yerda yana boshqa guruhlarni topib oldik.